Ее глаза, и ее со мной летит, тянет и тянет, как магнит. Пятые сутки я не сплю, кажется, я с ума сойду, и не на месте голова. Это все она, на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Это все она, на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Nimaga menga telefoningizni berib yubordingiz? O'zingiz bunday qildingiz-ku, buni qanaqa telefonligini bilasizmi? Bekor qaytarib berdingiz. Bu Honor X8 modeli. Bu telefon kunduzi yoqda tursin, oqshomlari ham zo'r rasmga oladi. Zarbaga ham, suvga ham chidamli. Eng zo'ri AI o'chirg'ich funksiyasi bor. Bu funksiyani foydali tarafi shunday rasmga tushirsangiz, rasmda keraksiz narsa bo'layotgan bo'lsa, shunday belgilaysiz, shunday o'chirib bersangiz bo'ladi. Masalan, yuku rasmga tushsak, rasmda keraksiz narsa siz, shunday o'chirib tashlaymiz. Вообще-то bu telefon sizga bekor berganim yo'q. Yaqinda 8-mart ayollarni